Sifatli ta'lim, zamon bilan hamnafaslik, imkoniyatlar kaliti. Toshkent iqtisodiyot va texnologiyalari universiteti. Hey, yiqilib tushdim, yordam Ha, bering. keling. Universitet asosan IT, iqtisodiyot, ijtimoiy fanlar, pedagogika va xorijiy tillar sohalariga ixtisoslashgan. Yordam berasizmi, yo'qmi? Universitet juda ham chiroyli, qulay, hamma sharoitlari bor va mana shunaqa chiroyli piknik zonalari bor. Bu yerda siz bilim olishingiz, dars tayyorlashingiz va madaniy hordiq chiqarishingiz mumkin. Ta'lim shakli esa kunduzgi, kechki va masofaviy. Siz uyingizda turib ham ta'lim olsangiz bo'ladi. Kechirasiz, oyog'im og'riyapti-da, shunga. Biz albatta iqtidorli talabalarni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Bizda rektor stipendiyasi, 100% gacha grant yutib olish imkoniyati va chet elda malaka oshirish imkoniyati mavjud. Manzil: Toshkent shahar, Chilonzor tumani, Jahon tillari universiteti ro'parasida, Toshkent iqtisodiyot va texnologiyalari universiteti. Barchangizni kutib qolamiz. Hey! Insofingiz bormi? Bu yerda odam o'lyapti. Yordam bering. A, yordammi? Yordam beraman albatta. Universitetimiz tomonidan 1 million so'mlik vaucher sizga. Bu vaucher bilan siz bizni universitetga kirgandan so'ng kontrakt pulingizdan 1 million so'm minus bo'ladi. Rostdan! Rostdan! Oyog'ingiz Hammaga aytish kerak buni. Oyog'ingiz. Ha, mayli. Shoshiling, chunki vaucherlar soni cheklangan.